Sen o'zingni qanaqa fotograf deb tanishtirasan? Tarixga qaytamiz. Siz tarixchisizda, o'sha tarixni yozib berasiz. Qaysi o'zgarishlarni o'tib ketganini qumsiysan? Nima qilinadi desam, tanish bilish orttiriladi deyiladi. Biz uchun tabu bo'lgan, yopiq bo'lgan chegaralar yo'q. 10 yil deganda institutni bitirib oldim. Men o'zim necha marta telefon qilib maslahat olib turaman. O'sishni eng zo'r yo'li o'qish. Doniyor Sharif bo'lganidan keyin ham kamida yana 5 masterklassga bordim. Narx masalasi zo'r mavzu. Eng pul toparsiz. Kutganim shu savol edi. Boshga kelganda hop turadi, 2-3 oydan keyin o'zgarib qoladi. Afsus bilan tan olamiz-da bu haqiqatda. Texnikangiz eng krutoy, 10 ta obyektivni taxlab qo'yganingiz bilan uni ishlata bilmasangiz, Menga hali ham yetmadim. Qanaqa fotograf deb o'zingni tanishtirishing. Assalomu alaykum, Tasvir podkastimizni qisqa tanaffusda sog'inib ulgurganlar. Mana bugun tartibsiz reglamentimizdan va nihoyat vaqt topib podkastimizning yangi sonini suratga olyapmiz va bugungi suhbatimiz qizg'in o'tishini ko'nglim sezyapti. Sababi bugungi mehmon fotografimiz bilan barcha masalada, barcha mavzuda bemalol suhbat qura olamiz. Biz uchun tabu bo'lgan, yopiq bo'lgan chegaralar yo'q, hech qanaqa tortinadigan masalalar yo'q. Demak, bugungi suhbatdoshimiz Doniyor Sharipov. Xush kelibsan o'rta. Assalom. Doniyor Sharipov Sharipov Photography brendi bilan ijod qiladi. Sohada 15 yildan ko'proq tajribaga ega va bugungi to'y sohasida talab katta fotograflardan sanaladi. Fotografiya sohasida ijod yo'lini oliy vazifa, missiya sifatida qabul qiladi. Ayni kunlarda katta fotostudiya ochish ishlari ustida band. Sohani tizimli ravishda o'rgatuvchi foto akademiya ochish orzusida. Bugungi suhbatimiz yana ham jonli, yana ham nima desa bo'ladi, ko'ngilda o'tishi uchun siz degan murojaatni bugun ishlatmaymiz, chunki biz eski tanishlarimiz. Doimgi ko'rsatuvimizga xos hazil bilan aytadigan bo'lsak, dinozavrlar davridan beri bormiz. Shuning uchun bemalol qulay sharoitda murojaat qilamiz. Agar bu narsa ekran ortidan qo'pol ko'rinsa, tomoshabinlardan uzr so'rayman. Shukur. Ijodlaringiz o'zingiz. Zo'r, yaxshi, rahmat. Hammaga salom. Mana uzoq kutilgan podkastimizni boshlab oldik. Nasib bo'lsa bir manfaatli, hamma uchun, ko'radigan tomoshabinlar uchun manfaatli bo'ladigan podkast bo'ladigan umiddaman. Xudo xolasa. Avvalambor o'sha hammamiz vaqtimiz bir-biriga to'g'ri kelib va nihoyat yig'ilib olganimizdan men juda ham xursandman, Doniyor. Sendan so'rab oladiganim yoki tomoshabinlar, ya'ni podkastimiz kuzatuvchilar so'ragan savollar bisyor va o'ylayman, xuddi sen aytganingdek, bu suhbat ko'pchiliklarga manfaatli, ijodiy o'sishiga, ijodiy izlanishiga turtki bo'ladigan yaxshi suhbat bo'ladi. Va birinchi savolimizni an'anaviy savoldan boshlaymiz. Mana bugungi kunda yetarlicha tajribaga ega fotografi sohaga qanday kirib kelgani menimcha faqatgina menga emas qiziqligi. Sohaga kirishim ajoyib bo'lgan. Demak, maktab kezlarimda o'qib yurgan paytim menda живопись deymiz, rassomchilikka qiziqishim bo'lgan. Demak, o'sha maktab paytida har xil rasmlarni chizganda ham yaxshi o'xshaydi. Shu darajada bo'lganki, 4-5-sinfimda rassomchilik o'qituvchimiz meni internatga yuborganlar. Sen oddiy maktabsan, maktab emas, to есть borishing kerak, shu yo'nalish bo'yicha ketishing kerak deb. Men 214 nomli maktabda o'qiganman. O'rta maktab, o'rta maxsus maktab, standartli maktabda o'qiganman. Demak, boshqa fanlarim ham yaxshi bo'lgan. Klasskom bo'lganman, tam o'zi yoshligimdan o'qishga, izlanishga qiziquvchan bola bo'lganman. Demak, holat bo'lyaptiki, san talenting bor, yo'naltiryaptilar o'sha gimnaziyaga, rassomchilik. Borganman, chizilgan ishlarimga borganman, ularga ma'qul kelgan. 4-sinfdan 5-sinfga o'tgan paytim. 5-sinfda shu yerda boshlaysan deyishgan. Keyin endi ma'lum bir sababli uzoqligi, keyin oilaviy sharoit to'g'ri kelmaganligi uchun o'zim maktabimda qolishni qaror qilganman. Demak, insga kiradigan paytimiz kelgan, 10-sinfda o'qiyotgan paytim qaror qabul qilishim kerak. Qaysi insga kiraman? O'zim kuchimga, o'zim nima deydi, salohiyatimdan kelib chiqib, o'zimni qiziqishimdan kelib chiqib, arxitekturni institut tanlaganman, arxitektor bo'laman deganman. Arxitektor bo'laman deb, demak, chizmachilik, matematika fanlariga repetitorga borishga boshlaganman.
demak o'sha 10-sinfdan 11-sinfga o'tar chog'im boshlanib 11 tugatgunimgacha 1 yil 1,5 yil oralig'ida men ham arxitektorlikka topshirganman yo topshirmoqchi bo'lganman. Men o'sha paytda qanaqadir menda bir noto'g'ri tushuncha bo'lardiki, endi tanishimiz ishlardi u yerda. Men tanishimiz olib kirib qo'ysa kerak deb o'ylardim-da. Keyin borib suhbatga borsak, qani men o'tgan yilgi testni ishlagin degan. Matematikadan 36 ta savolda endi asosiy ball matematikaga berilardi u yerda. Chunki men ekonomika fakultetiga topshirmoqchi bo'lgandim. 36 ta savoldan nafaqat uni tushunish, ishlash, bajarish, tushunish birgina savolni zo'rg'a tushunganman va uni ham to'g'ri yecha olmaganimdan keyin yo men gumanitar fanlarda menimcha nima deydi, gumanitar fanlarda tayyorgarlik qilishim oson bo'ladi deb 2 oyda keyin jurnalistikaga tayyorlangandim. Yo'q, bizda demak o'sha plan qo'yganimdan keyin plan deysi boshlangan. Birinchi o'rinda matematika, ikkinchi o'rinda chercheniya bo'lgan, uchinchi o'rinda ingliz tili edi. Ona tilidan tayyorlan. U 3-fanga tayyorlanmagan mana. Tushunaman. Matematika plus chercheniyani bosib repetitorga harakat qilib, o'sha 1 yil, 1,5 yil mobaynida bor bilimim yana salohiyat ko'tarib, yo'q, birinchi gal o'zida nasib qilgan institutga kirish da omadli bo'lgan. Birinchi o'sha 11-sinfni bitirib, demak, srazi talaba bo'lganman. Demak, talaba bo'ldingiz, qiziqish bor edi rassomchilikka, bu yerda arxitektura boshlandi. Endi qo'shimcha daromad sifatida fotograflikka срочный foto deymiz. Shunga tezkor fotoga ish taklif bo'lgan. Ozmoz qiziqib yurardim texnika bo'yicha. Aynan qayerda? Boshlaganim O'zbekcha to'yxonasi. O'sha yerda endi o'zdan-o'zi topib olmagandirsan. O'zdan-o'zi e'lon gazetada o'qimagandirsan. Yo'q, ungacha bitta period bo'lgan. Qanaqa period bo'lganki, bir mana yana istoriya, hozir esimga tushyapti. Demak, maktabni bitirayotgan chog'im 11-sinfda oqshom deydimi? Oqshomimiz syomka qilib, video syomka qilib bergan bir akamiz, juda zo'r montajlar qilib o'sha paytda nimadir spesifikalar qo'yib, bijish effektlar qo'yib, bizga zo'r rolik olib berganlar. Oqshomimiz. Ularni ko'rib, ishlari yoqib, ham inskiga kiryapman, u akaga aytganman, aka, menga ham sal shu sohani o'rgating, operatorlikka. Barakalloh. Aziz aka, qo'shni mahallamiz bo'lganlar, xo'p deb, yo'dimay, yo'llariga olib 5 oy, 6 oycha o'sha inskiga kirar chog'im. Demak, sen video syomkada ham bo'lgansan. Da, 5-6 oy ularda 5-6 oy ularda yurganman-da, parallelni ularda fotoapparat olganlar. O'sha payt bilasizmi, to'yga chiqsa fotograf yo'q, videograf orada o'zi olib Da, xuddi shunaqa. Universalniy soldat bo'ladi. Xuddi shunaqa. Demak, to'ylarga olib chiqyaptilar, xursandman, euforiya, emotsiyalar, maza qilib, nima deydi, pul uchun emas, deyapti o'sha, naslajeniya, zavq uchun ishlayapti. И plus moment bo'lyapti, fotoapparat o'tdilar, Doniyor bu fotoapparat. Azgina mana rasmga olinadi. Rasmga olib ko'ryapman, rasmga olish, videoga olishdan ham ko'proq yoqyapti. Keyin ko'proq o'sha parallelniy foto, videolarda qarash yurib, fotoni rivojlantirish boshlanganda, keyin orada o'sha moment bo'lib qolgan, срочный fotoga fotograf kerak bo'lgan, taklif qilishgan. Aka, shu yo'nalishga ketsam maylimi? Daromadliroq ekan deb. Срочный fotoga kirib, haqiqatda kunbay berilardi xizmatda. Da, kunbay, ishbay berilardi. Uchun bu juda muhim chunki uyda katta o'g'ilman, doim nima deydi, katta o'g'ilda bilasiz, o'ziga yarasha mas'uliyat bo'ladi. Uydagi ota-onani oldida, ukalarning oldida shu daromad, student o'zini o'zi eplash kerak. Shu tariqa foto o'z-o'zidan boshlanib ketib, rivojlanib, qaysidir etapda o'qishni ham to'xtatib qo'yganman. Qaysidir etapda, orada отчисление bo'lgan, orada восстановить qilganman. Pauza bilan 10 yil deganda institutni bitirib oldim. Diplom oxirgacha tashab qo'ymaganing bu baribir quvonarli. Yo'q, tashab qo'ymadim. Chunki meni eng katta orzularimdan biri bo'lgan shu oliy ma'lumotni olish, shu uchun olib tugatib, vishya образование olib qo'yib, foto yo'nalishim davom ettirib, foto rivojlanib ketdi. Mana bitta javob o'zidachi hozir men savol belgilarim kelyapti-da, ko'p narsalarga ulanib ketyapti-da. Haqiqatda bu oliy ma'lumot bu juda zo'r daraja, juda to'g'ri bir yo'nalishda. Masalan, haqiqatda shu sohani endi baribir qancha odam havas qiladi, qancha odam ergashadi, qancha odam uslubingga taqlid qiladi. Haqiqatda bir qanaqadir bir
nima deydi, ularga o'rnak inson sifatida oliy ma'lumot haqida, umuman izlanish haqida, o'qish haqida bir ikki yaxshi chaqiriqlar bo'lsa, menimcha rosa foydali bo'lardi. Xo'p, bo'ladi. O'zi bugungi menimcha asosiy mavzularimiz ham shu odamni samaraзвитияsi, o'zini o'zi rivojlantirish, o'qish, bir yuksalish deydimi, A tochkadan B tochka, B tochkadan C tochkaga borish haqida bo'ladi ko'p mavzularimiz. O'sha boshida aytib o'tganimdek, menda yoshligimdan shu narsa bor edi. Nimaiki, bir ish qilsa lider bo'lish, kaskom deymizmi, tam har bir yo'nalishda liderlik, o'qishga bo'lgan qiziqish yoshligimdan bor edi, bilmayman, DNK deymizmi. Demak, menga institutda juda ko'p narsa bergan. Bitta zo'r tanishim bor. Bitta gaplar esimga tushdi. Institutda, universitetda ta'lim olmaymiz deganlar-da. Hayron bo'lganman talabalik payt. Nega desam, institutda ta'lim olinmaydi. Nima qilinadi desam, tanish bilish orttiriladi deganlar-da. Logично. Doniyor deganlar tanish bilishingni ko'p orttirdi deganlar. Hozir mana o'sha arxitekturniy institut orqali juda ko'p arxitektor o'rtoqlarim bor, quruvchi o'rtoqlarim bor. Men o'zim necha marta telefon qilib maslahat olib turaman. Da, o'zimda ham mana hozir bir proyekt ustida ishlayapmiz, yana kelamiz bunga. Bez arxitektorsiz, dizaynersiz ancha ish qilib qo'ydim o'zim ham. O'zingni tajribang bilan, o'zingni bilimlaring bilan. Shunaqaroq, iltimoslar bilan, maslahatlar bilan unga telefon qilib, bunga telefon qilib, azgina maslahat olib. Hop, odam o'smoqchi bo'lsa, o'sishi eng zo'r yo'li o'qish. То есть o'sha kasb bo'ladimi, hunar bo'ladimi, o'sha sohani egasidan. Chunki o'qiganda yillar mobaynida yig'ilgan ilmini, bilimini siz qanchadir vaqtda periodda 1-2 oyda o'zlashtirib olish va buni tajribasi bilan sintez qilsa, juda ham boshqa bir-biriga o'xshamagan bilim hosil bo'ladi-da. Ko'pincha faqatgina amaliyotchi fotograflar bilan o'qib bilimini oshirgan fotograflar ko'pincha ikkita yaxlit guruhga ajralib qolishadi-da. Shu ma'noda ham faqatgina mendan emas, masalan, sendan ham bu haqida yaxshi chaqiriqlar eshitishligini xohlaganda. Albatta. Sen o'zingni qanaqa fotograf deb tanishtirasan? Mana shunda hozir yana istoriyaga qaytamiz, tarixga qaytamiz, o'zbek tilida aytganda. Biz boshlayotganda bu taxminiy 2008-2009-yil oralig'i edi. Boshqa yo'nalishlarda pul yo'q edi. Hozir mana fashion rivojlanyapti, to'g'rimi? Aytaylik mana predmet meni oxirgi 2 yilda ko'rsatmasin juda rivojlanib, summa jihatdan da talab katta, tadbirkorlar demak o'sha o'zini brendi uchun, kiyim uchun, ishlab chiqarayotgan narsasi uchun, fotosessiyasi uchun yaxshi pul ajratish boshlashdi. U paytida biz boshlayotgan payt to'ydan boshqa прибыльный ish yo'q edi. Shunga hozir ham o'shanaqa lekin hozir boshqalar ham hozir boshqa ham yetib oldi. O'zbek bozorimizda boshqa yo'nalishlar ham bor fotograflarga. Shu nima deydi, majburlikdanmi yoki bozordan kelib chiqqan holda to'y sohasiga kirib, to'y sohasida ishlab, endi sevib qolganman desam ham bo'ladi bu yo'nalishni, chunki odamlarni eng zo'r kunida ishlaysizda, siz tarixchisizda, o'sha tarixni yozib berasiz. Ertaga mana hozir o'tirib mana shu suhbatimiz ham tarixda. Zamonamiz shu zamonda yashayapmiz. Keyingi avlod uchun biz hozir tarix yaratib ketyapmiz. Sifroviy nositel. Shunaqa. 100 yil oldin kitob orqali tarix yetkazilgan bo'lsa, hozir kitob qanday kimoda yozadi. Da, hozir mana shu bir tarixi bitta bo'lagi bo'lib как fotograf ishlayapmiz. Plus mana hozir siz bilan o'tirib yozayotgan podkastimiz ham tarixiy bitta bo'lagi. Ertaga kimdir buni ko'radi, kelajak avlod bundan bir o'ziga kerak informatsiya oladi. To'g'ri. Shu narsa. Menga hali ham yetmadim. Qanaqa fotograf deb o'zingni tanishtirishing? O'zim svadibniy fotograf birinchi o'rinda tan olaman, svadibniy fotograf deb bilaman, faxrlanaman. Bu to'yga bir inson to'yini olib, uni chiroyli o'tkazib, uni xohishli qilib yetkazib berish. Da, bu ham bitta alohida mavzu, chunki bu sohaga kirib o'rnini topa olmay ketib qolganlar ham ancha-da, ringa kiradi. Topganlar ham. Da, ancha protsessdan qalanch odam ancha. Shunga yana bir narsani aytib o'tayman. Boshlayotgan fotograflarga ko'pchilik o'ylaydi, to'y sohasi eng oson soha deb. Yo'q. Eng qiyini deb ayta olmayman. Chunki portretli fotograf 1 soat 2 soat syomkaga chiqadi. Misol, shunaqa. Peyzajli fotograf chiqadi, peyzaj bilan yakka qoladi, bugun oldi, ololmasa buyurmaydi, hech kim undan talab qilmaydi. Da.
kayfiyatiniga qarab ish qiladi. Shunaqa. Bugun ololmasa, ertasi kunga o'sha zakatni kutadi, rasetni kutadi, vaqti bo'ladi, bemalol. Predmetniy fotograf ham xuddi shunaqa. Bugun o'xshatib ola olmasa, unda повтор qilish imkoniyati bor-da. To'y sohasida повтор qila olmaysiz. To'yni qaytarib 300 kishiga o'tkazib bera olmaysiz. U yerda fotograf bilish kerak bo'lgan aspektlar, punktlar juda ko'p. Fotograf bo'lishingiz kerak. Stilist bo'lasan, qaysi joyda, psixolog bo'lasiz. Kelinlarni o'vita oladigan bir nima deydi, do'sti bo'lasiz, o'rtog'i bo'lasiz. Kuyovlarga to'g'ri направление berib, yo'l yo'ri ko'rsatgan ulfati bo'lasan. Ulfat, organizator bo'lasiz va ungacha, zakaz olgungacha bo'lgan holatlar bor. SMM marketolog bo'lasiz, SMM ish bo'lasiz, kelasiz targetolog bo'lasiz va hokazo. To есть katta bu yo'nalishni bilaman to'y sohasini. Mana hozir tarixga nazar tashladik. Qariyb 17 yildan beri to'y sohasida faol ijod qilyapsan, do'stim. Mana shu 17 yil ichida to'y industriyasida, mana shu 17 yil ichida to'y sohasida nimalar katta o'zgarishlar bo'ldi? Va shu savollar davomi qaysi o'zgarishlar bo'lganidan quvonasan, qaysi o'zgarishlarni o'tib ketganini qumsiysan? Xo'p, to'ylarimiz zamonaviylashishni boshladi, qimmat bo'lishni boshladi. Yevropaning qaysidir urf-odatlari kirib kelishni boshladi. O'ziga yarasha bular bir cho'g'ayam olib kelyapti-yu, lekin odamlarda bo'lgan o'sha orzu-havasga intilishga bo'lgan nima deydi, orzu-havasni kuchaytirib yubordi. Kim o'zlar deymizmi, shu narsa kuchayib ketib qoldi. Ming afsuski, shu narsa paydo bo'ldi. Aynan asosiy o'zgarishlar qaysi? Mana sen sohaga kirib kelding 17 yil oldin. U paytki to'ylar bilan bu paytki to'ylardagi yaqqolarni eslab nostalgiya bilan eslanadigan qaysi o'zgarishlarni eta olasan? O'shalardan ketganidan xursand bo'ladigan o'zgarishing, lekin ketganiga afsuslanib qumsiydigan o'zgarishlaring. Xo'p, men yaxshi o'zgarishlarni sanab o'ta qolay. To'ylarimiz organizatsion bo'lishi boshladi. Bu yaxshi. Yaxshi-da, o'sha ma'lum bir rejissura paydo bo'ldi. Yana ham ko'rkamlashish, o'sha Chunki оформление bo'yicha yengilliklar paydo bo'ldi, rynok o'zgarishni boshladi. Bu yaxshi tomoni. Yomon tomoni bo'lmaydi-yu, endi yoshligim desa ham bo'ladi. Esingizda bo'lsa, ana kuyovnakarga hamma nog'orani ko'tarishga choshardi. Avtobuslarda borlardi. Bir gashti bo'lardi o'sha payt. Hozir ham qumsiyman, bir to'y bo'lsa-da, kuyovni o'rtoqlari avtobusda borsa-da, o'shani men reportaj olsam-da, o'shani reportaj olinsa-da, shunaqangi anaqa atmosferani yaratilsa-ki, degan narsa sal o'sha nostalgiyasi keladi. Lekin umumiy olib qaralganda, menimcha yaxshi o'zgarishlar ko'proq. Yaxshi tomonga o'zgarish bo'ldi. To'y sohasida, umumiy to'y tashkilot tarafdan, lekin foto video tomonidan biz O'zbekiston ichki rynokka yetadigan bo'lsa, yaxshi tomonda o'zgarish emas deb bilaman. Nimani aynan? Bizning sohada mana to'y industriyasi o'sdi, A tochkadan B tochkaga chiqib oldi, lekin bizning hali foto video sohamiz B tochkaga chiqa olmadi. Arosatda qolib ketib qoldi deb bilaman. Tushunarli. Bunga yana bitta savolda to'xtalamiz, lekin aynan hozir to'y masalasida o'sha sen aytding, orzu-havaslar oshyapti. Isroflar o'z-o'zidan orzu-havas bu isrofgarchilikni ham keltirib chiqadi ko'pincha va afsuski bundan 100 yil oldin ham bu mavzu dolzarb bo'lgan. Sen shaxsan o'zingning munosabating qanaqa katta to'y bilan ixcham to'ylarga? Bu birinchi savolim, keyin buni davomi bor. Endi дело вкуса deydimi, har bir inson o'zini dunyo qarashi bor, o'zini prizmasi bor, o'zini demak dunyo qarashidan, xohishidan, oilaviy sharoitidan kelib chiqib to'y qiladi. Umumiy bu narsa deya olmayman. O'zimning to'yim karantin payti bo'lgan. Masalan, men ham o'ylardim 300-400 kishilik katta to'y qilaman deb o'ylardim, lekin karantin payti o'sha 60-70 kishi bilan o'tdi. Vaqtli yashab yuribmiz. Lekin katta to'y qilish kerak yoki kichkina to'y qilish kerak deb bir umumiy narsa aytolmaymanki. Qoida yo'q. Lekin shaxsan o'zingni anaqang munosabat. O'zimni shaxsiy fikrim, inson qarz bo'lmagan holda, o'zini finansidan kelib chiqqan holda, o'zini xohish istagidan kelib chiqqan holda to'y qilish. Birovga bu narsani isbotlash uchun emas. Zo'r qilib qolish uchun emas. Birovga bo'ladi-ku, kimdandir
o'zish uchun emas, aniq qolgan yarim umrini qarz yopishga ham ishlatish kerak emas-da. Hali trendlar ketidan korporatni quvib. Imkoniyati bo'lsa, qilsin. Imkoniyati yo'q bo'lsa, o'sha imkoniyatidan kelib chiqqan holda hech kim bilan solishtirish kerak emas o'zini sharoitini, imkoniyatlarini. Solishtirish bizani o'sha ego, внутренний egomizdan kelib chiqqan narsa. Bu oxirgi 3 yil ozgina psixologiya, inson o'sha ichki tuzilmalari bo'yicha ozgina nima deydi, bilim olyapman, analizlar qilyapman. Shu narsani ko'p bilyapmanki, bizani umrimizda ko'p qiladigan qarorlarimiz kimgadir nimadirni ko'rsatib qo'yish. Ruscha qilib aytganda dokazat qilib berish uchun o'tib ketib qolar ekanda ko'p решениямiz, ko'p qarorlarimiz. Bu narsa kerak emas. U odamga bizni qilib berayotgan решениямiz доказательствamiz ham kerak emas ham. O'zimizga o'zimiz bu qo'yayotgan ichki me'yorlarimiz, ichki to'siqlarimiz deydimi? Ichki programmalarimiz. Savolimni davom ettiraman. Aynan shu to'y temasi, katta kichik to'y masalasida to'yi katta kichkina bo'lishi qanchalik Doniyor Sharipov ijodiy gonorariga ta'sir qiladi? Ta'sir qilmaydi. Ishimni soat bayiga tarifga qo'ygan. Soat ishlayapti. Farqi yo'q. Katta to'yda xizmat qilindi. Yo'q. Masalan, o'rta to'yda, ixcham to'yda yo'q, farqi yo'q. Bundan kelib ma'lum bir gonorarim bor, o'sha gonorarimga qarab. Endi katta to'yda to'g'ri komandani ko'proq chiqqaniga hisobiga, demak, bir o'zim emas, tam bir nechta, 2 ta, 3 ta, 5 ta fotograf ishlaganimizni hisobiga summa qimmatlash ehtimoli bor. Demak, to'yda chiroyli syomka qilishimiz to'yi katta kichikligiga bog'liq emas. Umuman. Biz juda qizg'in joyda to'xtadik, ya'ni gonorar masalasida. O'sha katta kichik to'ylarning gonorariga aloqasi yo'qmi deb men amallab olib kelib oldim pulgacha. Endi narx siyosati haqida. Ijodkor qanaqa qilib narx belgilaydi? Nimadan kelib chiqib belgilaydi? Xo'p, bu masalada ham o'sha o'rniga oladigan, ergashadigan to'y fotograflari uchun qanaqadir yangi insaytlar bo'lishi mumkin. Sen fikringdan? Xo'p bo'ladi. Narx masalasi zo'r mavzu. Kutganim shu savol deydi. Demak, qarang akajon, bunga sal kengroq yondashamiz, maylimi? Sal ochamiz. Bizda porog foto degan joy bor, sohaga kirish nuqtasi. Xuddi mana o'zim ham srosha fotoda kirganman, keyin sekin to'y zakazga chiqishni boshlanganman. To'y kirish nuqtasi aytmoqchi bo'lganim, sohani boshlamoqchi bo'lgan inson sohani tez boshlaydi. Ozgina fotoapparat nastavkasini tushunib bo'ldi, u fotograf. Shuni hisobiga bizda arzonchi deymizmi yoki nisbatan arzonroq ishlaydigan mutaxassislar ko'p, to'y sohasida juda ko'p. Mayli, u boshlab oldi, arzonroqdan boshladi. Nima bo'ladi? Agar o'zida ichida shijoati bo'lsa, olovi bo'lsa, tezroq keyingi уровеньga chiqaman, narximni, stilistikami o'stiraman deydi. Lekin ming afsuski 90%, 95% fotograflarimiz o'sha boshlagan pog'onasi qolib ketib qoladi. Bu bozorimizga ta'sir qiladi. Mana aytmoqchi bo'lganimki, to'y sohasiga kirib fotosurat yo'nalishida ishlamoqchi, 3 oy, 6 oyda fotograf bo'lib boshlayapti. Boshqa sohalardan olib chiqsa, aytaylik, yurist, xirurg bo'lish uchun inson necha yil o'qish kerak, necha yil tayyorlanish kerak, keyin o'qib chiqib diplomini olgandan keyin hech kimga skalpel berib bor, kes operatsiya qil demaydi. Yana to'g'ri praktika o'tadi. Undan keyin bir umumiy 5 yil, 10 yil, 15 yil umr o'tgandan keyingina u xirurg darajasiga chiqadi va palon pulli mutaxassis bo'ladi, o'zini qadriga yetadi, vaqtini qadriga yetadi, shunga yarasha gonorar oladi. Porog foda kirish nuqtasi, sohaga kirish nuqtasi baland. Bizni sohada kirish nuqtasi past bo'lgan hisobiga misol tariqasida olaman, $100. Bir kun ertadan kechgacha syomka qilib berish gonorari $100 olib chiqib oladi. O'zini aytaylik, kerak bo'lsa taksistlar bilan solishtiradi. Taksistlar deydi, kun bo'yi ishlab $40, $50 ishlayapti-ku, men deydi, rasmga olib $100 ishlayapman. Menga zo'r. Bo'ldi, o'sha $100 da karyerasi, men shu fotograflarni bilaman akajon, karyerasi boshlanganda $100 da 8 yil oldin, 10 yil oldin. Hozir ham $100. O'sha 100-120 o'sha nuqtada qolib ketishgan.
yoki yana bilaman fotograflarni bilaman. Bo'pti, bitta momentiga ham e'tibor qaratdi. Hozir $100 da qolib ketganda faqat narxi aytyapsan. Ular o'zini o'sishi haqida, o'sha malakasini oshirish haqida va o'sha malakaga yarasha qilib sotish haqida ham aytginki, toki faqat odamlar narx bilan ilhomlanib ketibsani gapingda ertaga faqat narx haqida o'ylashmasin. Yo'q, shuni aytdim-ku, 90% fotograf kiradi, parok vhoda kirdi, fotoapparat nasloykasini tushib oldi. Lekin o'sha $100 da ham ko'p qolib keta olmaydi xohlasa ham. To'g'ri, sen aytganingdek 100 yildan beri fotografdir. Lekin o'sha nima deydi? Faqat eng oxirgi variant, odam topilmasa chiqadigan variantda yuriladi-da. To есть o'sha gonorari uchun ham doimiy talabchan fotograf sanalmay qoladi baribir. Bu hammasi nimada? Bu faqat narx bilan ham emas-da. To есть aynan sen aytayotganing o'sha nima deydi, to'g'ri yo'naltirishimiz kerakki, toki izlanish haqida, o'z ustida ishlash haqida. Bu nimadanki, buni hozir bir ozgina oldin aytdim, 90% fotograf kirdi, o'smaydi, qolib ketadi. O'sish uchun nima bo'lishi kerak? 90%, 90 statistika bo'yicha 90 dan ham katta O'zbekistonda. Bu uchun o'smaydiganlar kirdi, o'zini ustida ishlamaydi, demak, master klasslarga bormaydi, malakasini oshirmaydi, kirgan parok nuqtasida qolib ketib qoldi, o'sha atrofda yuradi, keyin qarasa, sohada 10 yil yuribdi, yoshim katta bo'lib qoldi deydi, sohani o'zgartirib chiqib ketib qoladi. Men misol tariqasida aytaman, o'zim shu Doniyor Sharipov bo'lguncha, aytaylik, kamida 5 ta master klassga borganman. Hammasi o'sha topoviy Rossiyani, Yevropani fotograflari, to'y sohasi bo'yicha. Doniyor Sharipov bo'lganidan keyin ham kamida yana 5 ta master klassga bordim. To есть fotograf shunaqa odam bo'lish kerakki, tinmay har yili o'zini sohasi uchun, o'zini rivojlanishi uchun tinmay pul tikib turish kerak. Chunki bizda ma'lum bir qo'llanma yo'q. Mana kitob olasan, o'qiysan, shuni o'qisang bo'ldi, o'qib chiqsang, sen zo'r fotograf bo'lib ketasan degan narsa yo'q. Shu pichoqni bundoq chaqlab turganda, fotograf ham o'zining bilimini doim chaqlab turmasa, o'rinli eslatma. Aytadi-yu, stabilnost deydi-yu, keyin stabilnost deganda hamma tekstlikni tushunadi, bitta urovengga chiqaman, tekst turaman. Yo'q, tekstlik yo'q deb pastga qarab ketish bor. To есть ozgina o'zingiz ustingizda ishlab, demak, ozgina o'zingizni ilm darajangizni ko'tarib turmasangiz, ozgina bozorga qotib qo'yasiz. Tushib ketib qolasiz. Mana oddiy shuni yana bu katta mavzuda menga yaqqol misolimiz bor. Qozog'iston O'zbekiston misolida. 2010-2012 yil oralig'ida Viktor Ageyev, Aksionovlarni eslaysiz. O'zbekistonda top fotograflar o'sha paytdagi svadebniy fotograflar. Da, eslayman. O'zbekistondan Almata bo'lardi, Astana hali rivojlanmaganda. Almataga to'ylarga olib ketishardi ularni. Bizda o'sha yillari svadebniy fotografiya juda baland уровеньda bo'lgan. Kerak bo'lsa Rossiyaga ham chiqishgan ular. Dubaylarga borishgan. Endi oradan o'sha paytda nima bo'ldi? Qozoq yigitlarimiz ta'limga, bilimga tinmay kuch tashlashdi. Hozirgi kunda Qozog'istonda solishtirsak O'zbekiston rynki bilan, bozorimiz bilan topoviy fotograflar juda ko'p. Bir-biridan har xil, bir-biridan kuchli, bir-biridan zo'r. Xabarim bor, ayniqsa nafaqat fotografiyada, balki kinematografiyada, boshqa umuman ijodiy sohalarda o'sish yaqqol anaqa nima deydi, sezilarli darajada-da. Afsus bilan tan olamiz-da bu haqiqatda. Biza demak oldinda edik, lekin ular bizdan yugurib o'tib ketib qolishdi. Endi vaqti keldi, yetib olishimiz kerak. O'tib ketib qolmasak ham bitta balni, bitta уровеньda ketishimiz kerak. Shunaqa. Doniyor hozir eski bir tarixi, eski bir vaqtlarni eslaganda tabassum bilan, hayajon bilan esladingda, o'sha xotiralaring ichida o'sha tajribang nisbatan kamroq bo'lgan paytda, sohaga ilk kirib kelgan paytlaringda ko'p qaytargan xatolaringni ham esla olaysanmi aynan fotografiya bo'yicha? Qaysi xatolarni ko'p qaytargansan? Qaysi xatoni? Va shogirdlaringni qaysi xatolarda o'zingni ko'rib turasan? Xo'p. Endi bitta ko'p eslagan xatoligim bor. Fotoapparatni muzlatib qo'yganman. Muzlatib? Qanaqa qilib? Demak, to'y fotosessiyasi bo'lgan, ko'chada, qishda qoldirgansan. Yo'q, ko'chada ishlaganmiz. Fotoapparat muzlagan, bejda Mark 2. Orada 10 minutdan keyin mashina ichiga o'tirganimizda, mashina pechkasi yonadi, oldi sideniyada o'tirganman. Sal erib turib, fotoapparat terlab ketib, texnika xavfsizligiga rioya qilmagansan. U ham emas,
o'zi hamma shogirdlarimga hamma fotografga maslahat beraman, texnika kamida ikkita turishi, sumkada ikkita bo'lib turishi. Bu juda muhim qoida, oltin qoida. Oltin qoida. O'sha paytda hech kim bizga shu narsani aytmagan. To'g'ri. Hozir masalan o'zimda 3 ta turadi. 3 ta fotoapparat turadi, biri bizilsa 2, 2 bizilsa 3imiz turadi startda. Juda qiyin ahvol bo'lgan, stress deydi-yu, mini stress o'tkazganman. Yaxshi u aylanishdan tugatib to'yxonaga ketayotgan paytimiz bo'lgan. Men to'yxonaga boshqa fotoapparat chaqirtirib, momentni yopishga ulgurganman. Bitta katta stress shu narsa bo'lgan, esimga tushib turadi. Shogirdlaring qaysi xatolarda o'zingni ko'rib, eslab kulib qarab qo'yasan? Unaqasi yo'q ekan. Yo'q. Ya'ni shogirdlaring bexato ishlaydimi yo sen bexato ishlaganmisan? Yo'q, nisbatan ular ham xato qilib turadi, lekin men qilayotgan xatolar emas. Chunki men qilayotgan xatolarni qilmasligi uchun ularga boshdan o'g'itni yo'nalish berib tushuntirib qo'yganman. Men shu shunaqa xatolar bo'lgan, shu narsani qilmanglar. Qilsanglar o'zingizga qiyinroq bo'ladi, boshqa bo'ladi deb turib ogohlantirib qo'ygan joyim bor. Biz tushgan chuqurlarga ular tushmayapti. Qoyil, bu juda ham muhim, chunki vaqt yutiladi, tajriba yutiladi. Ustoz shogird munosabatidagi eng muhim jihati ham menimcha aynan shunda o'zini namoyon qiladi. Yaqinda o'sha Instagramingni kuzatganimda savol-javoblar qildingda, shogird olasizmi degan savolga qog'ozga o'rab ham o'tirmasdan yo'q deb javob berdingda. Bu qanaqadir bir achchiq tajriba bilan bog'liqmi? Menga rosa qiziq bo'ldi. Yozgim keldida, podkastda so'rab qolaman. Chunki hech mana yo'q deb aytgan savolingda o'sha men seni toningni ham his qilyapman, kayfiyatingni ham his qilyapman-da, o'rtacha yo'q, menga kerak emas ham demayapsan-da, ya'ni qisqa lo'nda va hali sovuq ohangdaligi sezilib turibdi-da, tekst ko'rinishda bo'lsa ham. Va yana bitta shu savol davom, o'zi umuman shogird olish, bu pulli shogird olishmi yo boshini silab bitta odamni noldan tarbiyalab haqiqiy mehr berishmi? Hammasi haqida qisqacha aytganda avlodlar deydi, beta avlod, Y, Z avlod degan avlodlar bor. Mana hozirgi o'sib yotgan yoshlarimiz menga shu qaror tushganmi, ustoz shogird an'analarga rioya qila olmaydiganlari 1, 2, 3 bo'lib qayta takrorlangandan keyin tanishingiz ukasi, jiyani boshida kelganda xo'p turadi, 2-3 oydan keyin o'zgarib qoladi. Nimani hisobiga qaysi bilim oldi, qo'ldan ish keladi, bola tubdan o'zgarib qoladi. Shu narsa menda ko'p повтор bo'lgandan keyin, ko'p qaytarilgandan keyin o'zimga o'zim va'da berganman, olsam faqat pulga olaman. Ma'lum bir summaga, nimaga odam cho'nchagidan pul chiqqandan keyin pul jigardan bo'lgan deydi-yu, qabul qilishi boshqacha bo'ladi. Ishoning, mana shu kungacha 10 taga yaqin shogird chiqargan bo'lsam, qaysi shogirdlarim pulga o'rgangan bo'lsa, ana o'sha shogirdlar hozirgi kunda aytaylik, успешный bo'lib yuribdi. Bir ikkitalarini sana olasanmi? Ularga ham eshitish yoqimli bo'lsa. Pulga o'rganganlarning ichidan bir yigitimiz bor, Nusratilla. Farg'onalik, Marg'ilonlik ukamiz shogird bo'lgan, kelgan, o'rgangan 2014-15-yillarda o'sha payt pulga o'rganib ketgan. Hozirgi kunda Dubayda ancha yildan beri fotograf bo'lib ishlaydi. Topish tutish ham yaxshi, o'zini his qilishlari ham yaxshi. Har Dubayga borganimda kutib olib, ustoz rahmat, o'shanda to'g'ri o'g'itib bergansiz, to'g'ri yo'nalish bergansiz. Yaxshi ham, mana oxirgi ko'rishganimiz edi, yaxshi ham o'shanda dedi, pulga o'rgangan ekanman, yaxshi o'rganganman degan ma'noda aytdi. Bu narsani o'zimdan ham bilaman. Qaysidir aytaylik, master-klassda tekinga kelib qolsa, informatsiyasi ko'rmaysiz ham, qabul ham qilmaydi miya. Agar men ma'lum bir summaga o'sha master-klass sotib olsam, boshqa odamga uni o'tirib e'tiboring boshqacha bo'ladi. Albatta. Shunga pulga o'rgatish to'g'riroq deb bilaman hozirgi kunda. U pul meni boy qiladigan ma'noda emas. U pul to'yga chiqayotgan gonorarimga nisbatan ancha kam bo'ladi. O'z-o'zidan. Prosta o'sha shogird o'sha ahamiyatini sezsin, mas'uliyatini olsin, vaqti bekor ketmasin, shu ma'noda. Tushunarli. Mana suhbatimiz davomida o'z ustida ishlash, master klasslar haqida ko'p gaplar bo'lyapti. Aziz tomoshabinlar, 23-24 mart kunlari, ya'ni ro'za Ramazon kunlarida ko'pgina fotograflarda bemalol ish reglamenti bo'lgan kunlarda Muhiddin Ali hamda Anna Kanaki Hilton mehmonxonasida 2 kunlik mahorat darslarini o'tkazishyapti. Kim bu sohaga qiziqadigan bo'lsa, qo'shimcha ma'lumotlarni izohlarda qoldirib o'tamiz. Ozgina oldingi suhbatimizda o'sha
yosh haqida bir to'xtalib o'tildida va shunga o'xshash savol akmalografiya degan yuzerdan keldi bizada internetdan. Shu savol yo'llang deb yozganimizda fotografning ish yoshi nechi? To'y fotografining ish yoshi nechi deb beribdi. Haqiqatda qiziq. Ikkalamizdan so'rashgan, mana kichkina keyin to'ldirish qilardim. Xo'p, ancha yildan beri mani ichimni tirnayotgan mavzusi ham bo'ladi. Demak, yoshimiz 34-35 ga kelib qoldik. 40 dan dalsini ko'rmayman to'y sohasida. 40 gacha deb bilaman. O'zbek to'y yo'nalishida 40 gacha. Shuning uchun o'rgangan bilimimni, ilmimni, informatsiyalarimni kelajak avlodga berib ketish uchun hozir katta proyekt boshlaganman. Demak, Toshkentdagi eng katta fotostudiya bo'ladi, fotoshkola, foto akademiya. Masshtabli proyekt ustida bosh qotirasiz. Remont ketyapti. Deyarli 70% remontimiz bitib qoldi. Shuni proyektdamanki, nimaga ertaga shuncha o'rgangan bilimlarimni o'zim bilan birga olib ketmay, kelajak avlodga beray. O'sha boya aytdim-ku, Qozog'istondan qolib ketganmiz. O'sha Qozog'iston o'rniga yetkazib olish uchun eng kamida yetkazib olish, o'shanga bir mendan yaxshilik qolsin, xalqqa, yoshlarga bir podдержка bo'lsin degan mana shu proyektim bor. Juda ham qiziq, men uchun ham qiziq ma'lumot bo'ldi. Aynan nimalarda ko'ryapsan, qanaqa tartibda, qanaqa shaklda ko'ryapsan u narsani, xuddi misol uchun hamma sohada bo'lgani kabi bo'ladigan o'sha oylik, haftalik yoki individual darslar ko'rinishdami yoki qanaqadir bir oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikdagi bir qanaqadir fakultet ko'rinishdami, akademiya nomi baribir jarangdor nom. Men ko'rayotgan yo'nalishim, formatim, demak, birinchi o'ta qilinayotgan maqsad fotostudiya, demak, ikki xil yo'nalish bo'ladi o'sha to'y sohasiga va loftovый deymiz, shunga o'xshash podkastlar yozishga va hokazo. Loftovый zonamizda, demak, bizda fotoshkola bo'ladi. Kimlarga? Nachranch fotograflarga, videograflarga, mobilograflarga kimlar dars beradi? Toshkentdagi o'sha yaxshi mutaxassislar plus chet eldan keladigan spikerlarimiz bor. Ular bilan muloqot boshlangan. Ular shay bo'lib turishibdi. Shu yo'nalishda boshlaymiz. Keyingi yo'nalishimiz kommunikatsiya. Haftada bir bo'ladimi, bir oyda bir yig'ib, fotograflar bir yig'iladigan communityni yig'ib olganimizdan keyin bir yilda bitta beriladigan premiya. Misol, eng zo'r mana yo'nalish bo'yicha fotograf, eng zo'r videograf. Sekin shu etaplarni ko'tarish. Nasib bo'lsa, olib chiqa olsak, universitet darajasiga ham olib chiqish planlarda bor. Kichkinadan boshlaymiz. Etapma-etap zilama-zilama olib chiqamiz. Internetdan kelgan savollar bilan davom etamiz. Replika fotostudiyo so'raganlar. Fotografiyani tanlaganingizdan afsuslanib ketgan paytingiz ham bo'ladimi deb. Nima uchundir hamma galdagi anaqamizga afsuslanish haqida savol bo'ladi. Nahotki bizani zehniyatimizga hali qilingan qarorlardan afsuslanish shu darajada ko'payib ketganmiki, deyarli har bir podkastda shu savol qaytariladi ishtirokchilarimizga. Endi masalan, meni ilojim yo'q, men o'zimni kayfiyatimga qarab bu yaxshi, bu yomon savol deya olmayman. Savolni beraman. Bo'lganmi bunaqa holat? Bo'lib turadimi? Menimcha har bitta sohani egasi bo'lsa kerak, lekin o'ldim, kuydim, bekor tanlabman fotografiyani, yo'q, u darajada bo'lmagan. Shukr qilaman, shu yo'nalishda o'zimni topa olganimga, kimlargadir yordamim tegayotganiga, mijozlarimizni og'irini yengil qilayotganimdan xursandman. Internetdagi savollarimizdan Faxriddin To'lqinovdan kelgan savol: fotograflar uchun 3 ta top maslahatingiz nima? Eng birinchisi, texnikani orqasidan qo'ymanglar, bilimni orqasidan qo'yinglar. Ko'pchilik texnikam zo'r bo'lsa, men zo'r fotograf bo'lib ketaman deb o'ylaydi-da. Bir paytlar esingdan meni mana bunaqa texnikam deb zakaz olishardi. Ismini aytmaymiz. Shu narsa. Texnikani orqasidan qo'ymanglar. Texnika bo'lsin, o'zingizga kerakli darajada bo'lsin. Topgan pulingizni emasda ustun taraf. Yo'q, bu bilan bu-da. Texnikangiz eng krutoy, ya'ni 10 ta obyektivni taxlab qo'yganingiz bilan uni ishlata bilmasangiz, befoyda. Ikkinchisi dunyoqarash, mirazvение deydi, dunyoqarashi
kuchaytiringlar. Keyin o'zinglarni dunyoqarashingizga bu yerda vizual ham kirib ketyapti. O'z-o'zidan bilimlar hammasi. Bilimda demak fotograf faqatgina foto yo'nalishida rivojlanish kerak emas. Yon atrofga ham qarash kerakda. Chunki klientlar har xil bo'ladi. U klientlar bilan bir xil уровеньda gaplashish uchun siz ozgina psixologiyani tushunishingiz kerak. Kerak bo'lsa qattiq ozgina siyosat politikani tushunishingiz kerak. Psixologiyani o'sha ikkinchi marta qaytaryapsiz. Misolda tarixdan ozgina xabardor bo'lishingiz kerak. Yaxshi suhbatdosh bo'la olish kerakda odam. Yaxshi suhbatdosh bo'lmasangiz ham klientni целую auditoriyangizni tushunib o'qib bilishingiz kerak. Shunga qarab salom alaykum qilishingiz kerak. Odamlar har xil bo'ladi-ku. Siz ham har xil odamlarning ichida yurasiz. Odamiga qarab muomala qil deydi-yu. Juda muhim. Odamiga qarab muomala qilishni o'rganishingiz kerak. To'g'ri so'zni topa bilish, to'g'ri. Da. Ochiqroq mana uchinchisiga demak odamlar bilan muloqot ochiqroq bo'lishi aytaylik. Odamlar bilan kirishim samimiyroq bo'lish, demak zvezdani yoqolmaslik, samimiy bo'lish. Shu tushunarli. Endi o'sha sohani ichidagi odam sifatida ko'p yutuq, kamchiliklarni o'zingcha kuzatib, tahlil qilib borishing aniqda, chunki xohlasang, xohlamasang kunda shu muammo yoki shu narsalar bilan to'qnash kelasan. O'zbekiston to'y fotografiyasida kiritish mumkin bo'lgan qaysi bir qoidalar haqida bosh qotirasan? Qani edi bizda ham shunaqa bo'lsa edi to'y fotografiyasida degan bir muammolar, qanaqadir bir holatlar haqida bosh qotirganmisan hech? Qotirganman. O'sha eng birinchisi bizda bir soobщество yo'liga, community yo'liga stabil bo'ladigan kurslar, darsliklar, master-klasslar yo'liga. Keyin eng qizig'i bor, eng muhimi ham bo'ladi. To'g'ri konkurensiya deydi-yu. To'g'ri konkurensiya yo'liga. Nimalarda ko'rasan o'shani? Nimalarda ko'raman? Hozir aytaman. Bir qiziq bo'lsa kerak odamlarga. Konkurensiya deganda inson qanaqa konkurensiya qilish kerak? Biz sohada ijod bilan. Boshqa yo'nalish yo'q. Ijodingiz bilan, demak o'sha ma'lum bir mana predmetni chiroyliroq, go'zalroq, nestandartliroq qilib olib ko'rsatib berishingiz kerak ommaga. Siz fotografsiz, sizni eng yo'nalishingiz shu. Men hozirgi oxirgi mana shu oxirgi kunlarda, oxirgi paytlarda eshityapman, konkurensiyada qaysi kitobda o'qishgan, qaysi bilmayman, qaysi biznes coachlar o'rgatgan bu narsani, qaysi ekonomistni biznes modeli bu o'zini xizmatini toza konkurentidan o'sha zakazni olib qo'yish uchun klientga tekinga taqdim qilish. Bu yerda kim yutadi? O'zi yutadimi? Konkurent yutadimi? Yo'q, klient yutib ketadi. Rostdan tekinga degan men joylarni eshitdim. Bu noto'g'ri konkurensiya deb bilaman. Juda noto'g'ri. Qilaylik konkurensiya narx bilan emas. Narx bilan emas, ish bilan, yo'nalish bilan, sifat bilan, boshqa metrikalar bor-ku. Scores misol, 3 oyda berayotgan bo'lsa, 1 oyda beraman, 1 kunda beraman, misol tariqasida. Qanaqadir bonuslar beraman. Lekin bunaqa yerga urish, odam o'zini yerga urmayapti-da, sohani yerga urib yuborishdi bu. Noto'g'ri. Doniyor, suhbatda o'sha katta studiya ochish arafasida turganing haqida ham to'xtalib o'tding. Studiya ochilishi qachonga, xudo xolasa? Voy. O'sha boshida aytganimda, studiya ochayotganimda bu foto studiya такой art obyekt bo'lgani uchun biz 3D planirovkasiz boshlangan, shu hisobga sal remontimiz cho'zilib ketib qoldi. Davomiy ish jarayonida o'zgarib boryapti hammasi. Cho'zilib ketib qoldi, lekin hozir ancha finishing primoyga yaqinlashib qolganmiz, ancha. Sezonga ochiladimi? Sezonda, bahorgi sezonni aytyapsizmi, kuzgi sezonnimi? Ramazondan keyingi ikkita hayit o'rtasidagi eng pul topar sezon. Yo'q, menimcha bunga ulgurmaymiz. Nasib bo'lsa yozga ochamiz. Xudo xolasa. Yo'q, nasib bo'lsa yozga ochamiz. Shu kutilganga yarasha o'zimni bu yerda mehnatim ketyapti, asablarim ketyapti, pullarim ketyapti. Bu remont qilayotgan odam sifatida juda ham tushunaman-da. Shuning uchun endi nafaqat bu yerda bizning suhbatimizdan maqsad tajribani bo'lishish. Albatta. Shuning uchun mana studiya ochmoqchi bo'lgan odamlar nimalarga e'tibor berish kerak ekan? Achchiq tajribalaring misolida. Chunki har bir odam noldan boshlab hamma kamchiliklarni, hamma xatoliklarni yana boshdan o'tkazishi shart emas-da. O'rtoqlar, misol uchun bo'lishi mumkin. Mana xuddi hozir aytgandek, 3D proyektsiz boshlamanglar deylik. Palon summasiz boshlamanglar degan qaysi bir
tushunib yetgan haqiqatlaringni bo'lisha olsan bizlar bilan. Xo'p, bo'ladi. Demak, o'sha birinchi aytganingizdek 3D proyektsiz, dizayner, arxitektorsiz boshlamanglar. Men tez bo'ladi deb o'yladim, ishimiz cho'zilib ketib qoldi. Birinchi, meni o'zimning xatoim. Ikkinchisi, meni endi lokatsiyam joyim yaxshi. Topayotgan, tanlayotgan joyinglar, lokatsiyasi hamma uchun удобный, yaxshi joy bo'lsin. Kelib ketish uchun va hokazo klientlar uchun, o'zinglar uchun. Kelin uyidan chiqib, to'yxonaga borgungacha o'rtada joylashsan. Meni joyim yakka saroyda. Uchinchisi, maslahatlashib qilinglar. Kim bilan maslahatlashish kerak? Fotograflar bilan. Fotograflar bilan. Misol men nega usta bilan maslahatlashish kerak emas? Usta bilan maslahatlashib, tayyor bo'lgandan keyin fotograf chaqirishadi-ku, qalay ekan aka deb. Men misol remontimiz bir qismini beton qoldiryapman. Ustalarga shu betonni qoldiramiz, tozalaymiz, laklab qo'yamiz desam, qandoq bo'lar ekan deyapti. Juda qiyin ularga tushuntirish. Zo'r bo'ladi. Tushunishmadi. Keyin men Rossiyaning studiyalarida topib, mana bunaqa studiya bo'ladi. Xo'sh, shu narsa aktualni, shu narsa modada. Shunaqa narsa qilamiz desam, ha, endi tushundim. Keyin fotograf, bir ikki fotograf tanishlarni chaqirdim, ko'ringlar, mana bunaqa joy bo'lyapti. Nima aytasizlar? Fashion fotograflik. Sizlarga nima sharoit yaratib berayki, siz shu yerda maza qilib ishlaysizlar. Qulay bo'lsin. Qulay bo'lsin, maza qilib ishlaysizlar. Ularning maslahatini olganimda fotograf o'zi aytdi, betonni qoldirasanmi deyapti. Qoldiraman desam, zo'r. Men sharoit qilib ber. Demak, men o'ylab turgan narsalarni so'rashdi, bo'lyapti bu narsalar. Zo'r bo'ldi. O'sha betonni qoldirsang, mana shu bitikda sharoit qilib bersang, kelamiz, joyingda ishlaymiz. Demak, bu joy kim uchun qilinadi? Fotograflar uchun qilingandan keyin albatta fikri muhim. Fotograflarni chaqirib eshitamiz. Faqatgina fotograflar emas, o'tga klipmeykerlarni chaqirdim, fotograflarni chaqirdim. Hozir yana bizda yana o'tda proyektda show fashion pokazlar bo'ladigan formatimiz bor. Sazgram iltimos qilib chaqirib joyimni ko'rsatmoqchiman, ulardan ham bir maslahat olmoqchiman. Yaxshi fikr. Toki bitta kichkina joyi funksionalnosti ko'p bo'lsin, ko'p funksiyali bo'lsin. Da. Demak, har sohani o'zini bir mutaxassislaridan remont tugashidan oldin hal qilib, bu juda muhim. Bu juda muhim. Remont bo'lgandan keyin keling, ko'rib bering, nima fikrlay berasiz? Yo'q. Bekorda. Faqatgina ko'ngliga qarab, men o'zim 3-4 ta achchiq tajribamda bo'lgan, tayyor studiyaga borib nima deysan, o'rta remonti bo'lgan, svetni o'rnatib bo'lgan, xuddi bitta mehmon kutadigan zal uyda yasatib qo'ygan joyga borib nima maslahat berish mumkin fotograf? Xafa bo'lib qoladi ham bo'ladi. Xafa bo'lib qoladi o'sha oxirida. Shuning uchun boshida qilish juda yaxshi narsa haqida eslatdim. Shunaqa. Hamma yo'nalishi o'zining mutaxassislarini chaqirib maslahatlar olib, qancha pul bilan boshlash kerak fotostudiyani? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi ekan. Zo'r javob. Endi informatsiya uchun mana uy quryapsiz, necha kvadratligini uyingizni bilmayman, но meni fotostudiyam 1000 kvadratdan oshiq akajon. Oho, молодец. 1000 kvadratdan oshiq. Xo'sh, keyingi savolimiz. Qo'l yosharib. O'sha sen aytgan yillar davomidagi ko'p yaxshi o'zgarishlarning ichida ko'plab ayol fotograflar sohaga kirib kelgani ham quvonarli holat bo'ldi. Ya'ni sohamizda gender tengligi maksimallashyapti, balansi to'g'rilanyapti. Qaysi ayol fotograflarning ishini, aynan to'y sohasidagi ayol fotograflarning ishini qiziqish bilan kuzatasan? Ularning yutuqlari, o'ziga xosligini nimalarda ko'rasan? To'y sohasini oladigan bo'lsak, Unka foto. Samarqandlik qizimiz Toshkent ijod qilyaptilar. Ma'lum bir stil yo'nalishni ushlab, o'sha yo'nalish bo'yicha ketayotgani uchun ajoyib chiroyli. ALSG reportaj aralashtirib syomka qiladilar, o'ziga yarasha nima deydi, dunyo qarashi, formati bor. Как ijodkor sifatidan hurmat qilaman, kollega sifatida odamgarchigi ham yaxshi inson. Asaliya Jurayeva. Целый to'y olmaylar-yu, lekin portretlarni juda ham nafis ishlaydi. Da, nafis ishlaydigan do'stimiz, qiz fotografimiz, ham fashion orada to'ylar ham oladi. 314 hozir yopilmi? Yopildi, afsuski yopildi. Qayergadir ko'chish arafasidami yo to'liq tugadimi ish? Hozircha tugatishdi, ming afsuski. Shuncha anaqachi, bagajchi, shunaqa boy, zo'r bagaj. Olib ketishdi, skladga olib ketishdi. Qo'shnimiz-ku, men ularning tepasida ofisda o'tiraman, o'tirardim. Hozir men u lokatsiyada o'tiraman, ular o'sha arendani cho'zish olmadi, 5 yil tugagani uchun
arendator bilan o'sha demak arenda cho'zilmagani uchun chiqib ketishga majbur bo'lishdi. Bu ularni karyerasida ikkinchi o'sha arendator bilan kelishimga chiqib ketishdi. Ularga juda qattiq ta'sir qildi. Menimcha endi o'ziga joy qurishsa kerak edi o'sha ikkita katta sababdan keyin. Lekin eng zo'r, eng nomer 1 studiyalardan edi. Keyin yana yo'nalish Anna Karaki, o'sha через один to'y birga bo'lgan kollegamiz, o'ziga yarasha stil, o'ziga yarasha formati bor qizimiz. Keyin yana bu yerda endi yosh avlodlardan Ezoza, Laziza va endi kimlardir unutgan bo'lsam. Ko'pchilik. Men o'zim uchun nechta nomlarni kashf qilyapman, zo'r. Endi keyingisi shogirdlaring bilan bo'lgan munosabatlar haqida qisman to'xtaldik, lekin ustozlarni eslamadik. Doniyor Sharipov qaysi insonlarni ustoz sifatida e'tirof etadi? Ular juda ko'p. Juda ko'p akajon. Masalan, yalt etib hozir eslaydiganlaringni endi har holda tanish uchun, bilish uchun, odamlar o'rnak olish uchun, umuman o'sha shaxsan o'zing ham aytding-ku, masalan, ustoz shogird masalasida odamlar juda ham sust qarayapti bunaqa muhim masalaga deyilyapti. O'sha o'rinda aynan sen ustozlaringga bo'lgan munosabating menimcha juda o'rinli bo'lgan bo'lardi hozir. Xo'p, o'sha sohaga olib kirgan akamiz birinchi ustoz deymiz, Aziz aka. Ulardan keyin Nikita Shirokov, u insonni fotoshkolasida o'qiganman. Nikita Shirokov. Oranjevый bo'lardi. Orange Studio. Hozir ham salom alaykum bor va kстати, nasib bo'lsa o'sha o'zim ochgan fotoshkolada, fotostudiyada fotoshkola yo'nalishini Nikita Shirokovga bermoqchiman, chunki juda bilim berish darajasi juda zo'r bu insonni. Nafaqat yaxshi oladi, yaxshi o'rgata olishi. Albatta. Bu juda muhim narsa, chunki yaxshi mutaxassis, yaxshi ustoz degani emas har doim. Albatta. Nikita Shirokov ketdik. Keyin Tom Clancy jamoasida Jahongir aka. Ishlagansan ham? Ishlaganman, marketing bo'yicha sarguzashtda o'sha paytda har xil holatlar bo'lgan-ku, lekin yaxshi tajriba, yaxshi baza bilan chiqib ketganman. Va juda nima deydi, ish ko'lami, ish anaqasi bo'yicha juda katta tajriba. Katta proyektlar. Biz havas qilganmiz ijodiga. Coca-Cola Beeline'larni o'sha payt 2012-yil, 13-yil u inson bilan Coca-Cola Beeline'ni syomkasi bo'lib, главный fotograf bo'lib olib, o'shda ishlaganman. U tajribasi 4 yillik, 5 yillik fotograf uchun menga juda level up bo'lgan. Keyin обработка bo'yicha Burdov degan insondan ma'lumot olganman. Дальше Bulgak, Igor Bulgak, Sensei. Bulgakdan keyin Artur Pagasyan, Yanamev, Kemran Sheraliyev va yana juda ko'pchilik. Davom ettiradi. U yog'i o'sha demak Bulgakdan keyingi mentorlarim, keyingi ustozlarim международный уровеньdagi fotograflar bo'lgan. O'sha ulardan ma'lum bir yo'nalishini, formatini tushunib, o'rganib olib, o'zim yo'nalishimga tatbiq qilganman. Doniyor Sharipov sun'iy intellekt bilan aloqalari qanaqa? Hozir umuman qanchalik kerak emasmi, xalaqit beryaptimi yoki to'ldiryaptimi ishni? Hozircha tanishuv yo'nalishdamiz, etapidamiz. Orada ChatGPTni ishlab turaman. Zerikkanimda, qanaqadir savollar tug'ilganda, lekin bilaman yaqin kelajakda xolimizmi yo'qmi, bizning hayotimizga ham, ijodimizga ham kirib keladi. Va ijodingni olib qolishdan qo'rqmaysanmi? Nima ma'noda qo'rqib, odam qo'rqadigan darajada emas, endi umuman fotografiyani kelajagi sifatida, chunki istalgan vazifani, istalgan topshiriqni bajarib qo'yapti. Xuddi fotografiyadagi bera olyapti. Zo'r, o'rinli savol, akajon. Qo'rqaman, o'zim uchun emas, kelajak avlodida hozir mana hozirgi paytda fotografiyaga kirayotgan yosh avlodni taqdiridan nuqtada ular uchun qo'rqaman. Biz-ku ishlab oldik, fotografiyadan boshqa qo'shimcha masalan daromad olib kelgan kichik bir bizneslarimiz bor, mana fotostudiya boshqa yo'nalishlarimiz bor. Ular uchun qo'rqaman, qayg'uraman. Fotografiya, umumiy fotografiya uchun qayg'uraman. O'sha borib aytaylik, mana Love Story'ga Dubayga chiqamiz, Turkiyaga, Yevropaga boriladi, Love Story'ga ketamiz. Ya'ni borib klient keladi, искусственный intellektda mana Marsda qilib qo'ying. Mana Amerikada qilib qo'ying, ozodlik haykali. Shu narsaga kelamiz.
o'ylashimcha bitta yo'nalish qoladi fotografiyada. Yaqin 5 yillikmi, 10 yilda esingizda shu gapda bitta yo'nalish qoladi, reportaj. Chunki искусственный intellekt borib bir voqeani o'ta reportajni fotograf bo'lib olishi menimcha fiziki iloji yo'nalsa, hali yoki 360 kamera qo'yib qo'yib momentalni agar kesib berib tayyorlab berishmasa, shunaqa narsa o'ylab topishmasaki, o'ylaymanki, sohada qoladi reportajni fotograf, predmetniy, portretniy va shunga o'xshagan ijodiy yo'nalishli ko'p fotograflarni, ko'p ijodkorlarni искусственный intellekt zamin qilib qo'yadi. Tozalab tashlaydi. Da, tozalab tashlaydi. Bu yerda вопрос времени deydi. Qanchada tozalab tashlaydi? 1 yildami, 5 yildami, 10 yildami? Bu narsa shu narsaga kelamiz. Reportaj o'rganaylik shu uchun yaxshilab. Hayotingda masalan ayni vaqtida eshitgan vaqtingda seni xafa qilgan, kayfiyatingga ta'sir qilgan biror bir voqea bormi? Toki mana yil o'tdi-da, yo o'sha takki, o'sha narsa menga qaytaga to'g'ri bo'lgan ekan deb keyinchalik xursand bo'lgansan, lekin birinchi marta eshitganingda o'sha dakki sifatida, dars sifatida xafa bo'lgansan, jahling chiqqan, lekin yillar o'tib tushunib yetgan bir haqiqatlar bormi senda? Savolingizdan keyin bitta narsa esimga kelyapti. Ingiz paytim, o'sha fotografiyaga qiziqib, fotografiyada mukkasidan ketgan paytim, demak, ryukzakda dars izlamasda fotoapparat ko'tarib yurgan paytim. Mana qaysi ustozligini aytmayman, Instaga bir domlamiz aytgan. Sandan arxitektor chiqmaydi deganlar. Hammani oldi, gruppani oldi. Shu so'zni aytsalar, bu yomon jahlim chiqqan, nimaga chiqmas ekan. Обратныйsini dokazat qilaman deb tirishqonlik bilan arxitekturani davom ettiraman deb bir isbotlayman deb 1 yil, 1,5 yil kurashganman. O'sha payt qabul qila olmaganman. Sandan arxitektor chiqmaydi degan. Chunki chiqmasligi aniq edi-da, chunki meni xohishim, istagim, organizmim, miyam fotografiyada o'tibdi-da, men o'zim bu yerda majburlab arxitekturada yuribman. O'sha payt shu narsani hazm qilishim qiyin bo'lgan. Yillar o'tib tushunib yetgan. Chiqmadi, nima bo'libdi? Zato arxitektor chiqmagan bo'lsa, fotograf chiqdi. Bir nimani eplay oldim degan, isbotlay oldim degan. O'zimni topol. Sanda shunaqa bo'ladi, masalan, yangi kelgan shogirdlarga qarab turib, bu tortib ketadi yoki tortib keta olmaydi deb birinchi ko'rganning o'zida, birinchi bahoni o'zida to'g'ri chiqadigan holatlar ko'pmi yoki vaqt o'tgan sayin bu narsa namoyon bo'ladimi shogirdlarda? Xuddi ustozingni holatiga sen o'zing tushib turib, kimlargadir shunaqa baho berasanmi? Qanchalik o'zini oqlaydi bu baholar? Bo'ladi. Tajribadan kelib chiqib, albatta tajriba bo'ladi. Salkam donishmand qilib qo'yadi. Shunaqa bo'ladi. Ayta olasanmi, sandan chiqadi, chiqmaydi deb ustozingga o'xshab? O'ziga aytmayman. Ko'ngni ortib qo'yish bor yoki vaqtini yo'qotishdan qo'rqmaysanmi? To'g'ri yo'naltirishga harakat qilaman. Ukam, sen bu yo'nalishda emas, bu yo'nalishda qarab ko'rsang o'zing nima bo'ladi? Bu qo'lingdan yaxshiroq kelyapti. Xafa qilmasdan, ko'ngliga ozor bermasdan to'g'riroq yo'l ko'rsatib borishga harakat qilaman. Oxirgi texnikang qaysi texnika? Qayerdan olgansan? Oxirgi texnikamni majburlikdan sotib olganman. Demak, bu qish emas, bundan bitta oldingi qishda Zo'rtuyda tadbirdamiz, lazer yoqildi. Fotoapparat kuydi. Birin-ketin bir nechta korporativlar payti, bir nechta tadbirlarimiz bor. Shunda R6, Canon R6 edi. Keldim, fototreydan как раз ertasi kuni yangi kamerani olib ketdim. Hozir kunda ham ikkita R6 sumkada, undan tashqari Ricoh, undan tashqari yana bitta plyonchli kameram bazada bor. Menda ham yaqinda 2 oy oldingi gap, tadbirda tushib ketdi va zudlik bilan telefon qildim, dastavka bilan olib borib berildi. O'rtoqlar, fototexnika do'koni sizlarning texnika masalasidagi barcha muammolaringizga yechim bo'ladigan eng zo'r joy, eng zo'r do'kon. Shu yerda qo'shimcha qilib ketsam maylimi fototreyt uchun? Reklama emas, puli to'lanmagan. Puli to'langan reklama emas bu. Fototreyt yana nimasini hurmat qilaman. Bular faqat kinotexnika sotib qo'yib ham cheklansa bo'ladi. Bularga texnika hech kim urushmaydi. Hech kim urushmaydi. Texnika sotamiz bo'ldi. Faqat tijorat o'zi bilan shug'ullanadi. Da, bularda tijoratdan tashqari o'sha community dedim-ku, community yig'ishga ham harakat bor-da, intilish bor. Ancha yildan beri kuzatamiz. Bu juda muhim narsa-da. Shu jihatligini hurmat qilaman.
har xil shunga o'xshagan podkastlar bo'ladi. Mana ertaga sumalak paytiga boramiz, yana bir nima tadbirlarni tashkillashtirib, bir fotograflarni yig'ib, u ko'proq biz uchun nafda. Shunaqa. Shuni harakati bularda borligi uchun ham men bir boshqacha hurmat qilaman. Respekt, rahmat. Haqiqatda bizning podkastimiz doimiy Fototrade do'konida suratga olinadi. Texnik ta'minoti bo'yicha eng katta ko'makchimiz aynan shu do'kon hisoblanadi va bizning podkastimizni kelajagi ham xolimizmi yo'qmi shu do'konni kayfiyatiga bog'liq o'rtoqlar. Katta rahmat. Bu haqiqatdan ham nima deydi, sohani fidoyilariga xos bo'lgan zo'r fazilat. Da. Shunaqa fidoyilik ko'paysa, shunaqa motorchiklar ko'paysa, sohani tezroq keyingi level upga olib chiqa olamizga umiddaman. Xo'sh, hamkasblaringdan yaqqol ajralib turadigan jihatlaring nimalarni ko'rasan? Bittasini ayta qolay. Talabchalik, shu o'zim ustimda ishlash, demak, yengilliklarni o'rganish, o'qish, sohada bo'layotgan, yon atrofda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rish, ularni o'rganib, o'zimni yo'nalishimga, stilistikamga tatbiq qilish deb bilaman. Xuddi shu savolning mantiqiy davomi sifatida o'sha Doniyor Sharipov omad formulasi qanaqa? Omad formulasi to'g'ri maqsad qo'yib, bismillah deb ishni boshlash va bilimga, ilmga bo'lgan e'tiborni susaytirmaslik, doim o'zini ustida ishlab turish maqsadida aytyapman. Shuni bilaman. Meni o'rnimda menimcha boshqa odam shuncha fotograf, shuncha mentorlarni master-klassiga borganda balki mendan ham teparoq darajaga chiqib ketgan bo'lardi, misol. Demak, kerakli harakatlar, kerakli sabablar qilinyapti o'sish uchun, albatta. Sohada nima deydi, kerakli o'rinni egallash uchun. Albatta. Xo'sh, qilingan va hozir ham kelaman. To'xtab qolmagan. Demak, blitz savollarga o'tamiz. Bu savollar menimcha ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Menga shaxsan o'zimga seni kayfiyatingni, seni reaksiyangni ko'rish juda ham qiziq. Demak, qisqa savollarga o'tamiz. Oho. To'y fotografiyasi deganda xayoling keladigan birinchi so'z. Zaks. To'y fotografi uchun nimani olish qiyin? Kelin buketini otishimi yoki kelinni otasi bilan xayrlashishimi? O'zim ikkita qizni otasi bo'lganim uchun kelinni otasi bilan o'sha xayrlashgan kadrlar juda qiyin. O'zim o'rniga qo'yib ko'raman, o'sha joyga qo'yaveraman. Voy. Shu kungacha suratga tushirilgan to'ylaringning orasida eng noan'anaviy lokatsiya qaysi? Esingda bo'lsa albatta, bo'lmasa yo'q. Tog'da, Heaven's Garden oldida, tog'da bo'lgan. Ochiq maydonda, tog'da suvda qolib ketib hamma ajoyib eslarga bo'ldi. Agar hozir faqatgina bittasini tanlash mumkin bo'lsa va umrbod uchun tanlash mumkin bo'lsa, tanlash shart bo'lsa, ochig'rog'i, tabiiy yorug'likmi yoki flash photography nima? Qaysi birini tanlagan bo'larding? Tabiiy yorug'lik. Eng fotogenishli fasl? Bahor. Kuzda sariq attendek beraverish yoqmaydi menga tanaga. Kuyov yoki kelin, qaysi bir uyatchi? Как ko'proq kelin bizning segmentda. Qiynalasan-a? Yo'q, uyalching. Men qiynalmayman. Ko'proq kelinlar sal xijolat bo'lishadi. To'ydagi senga yoqmaydigan odat qaysi? To'ylarda yoqmaydigan odat. To'slar yoqmasdi, u qolib tashlashgan bizda hozir. Tabriklar chiqib olib, to'y to'xtatib qo'yib, qilgan shu odat yo'q. Oldin do'ppilar yig'izilardi, gilamda aytilardi, hamma kollektivlar chiqib olardi. Endi to'stni nimaga aytayapman, to'yi bir ritmi bo'ladi-ku, to'yxonada bo'layotgan. To'y tem ko'tariladi. Endi to'y yaxshi dinamika chiqayotganda hozir zo'r kadrlar olaman turganingizda to'st bo'ladida, ya'ni 15 minut, 20 minut pauza, keyin yana dinamika ko'tarilayotgan, yana pauza, shu hisobdan dialoglar yoqmasdi. Turmush qurmagan o'zbek selebritilari orasidan kimni to'yini olishni xohlagan bo'larding? Celebrity hozir akajon. Masalan, shaxsan men Yulduz Rajabovani to'yini olgan bo'lardim. Ko'k ko'zlarni hisobiga. Bilmasam, uni olaman, hech o'ylamagan ekanman. Okey, zo'r javob.
deyarli barcha to'yda qoldirmasdan oladigan kadring qaysi kadr? Albatta hamma to'yda shu kadr olinishi kerak. Krupniy portret, ikkala bilan kuyovning krupniy portreti nimaga to'ydan keyin Ramka qilamiz desa boshqasi bitta krupniy zo'r kadr bo'lishi shart bo'lgan must have kadrim bor. Must have, точно. To'y fotografiyasi haqidagi haqiqatga to'g'ri kelmaydigan afsona nima? Mif. To'y fotograflari aldoqchi degan bir foto videoni yolg'onchi deyishadi, ani cho'zib Bu qo'yiladi mifmi deyishadi. yo haqiqatmi? Qaysidir studiyalar uchun haqiqat, no meni holatimda haqiqat emas. Deadline bor, deadline bo'yicha ishlaymiz. Bu bir. Ikkinchisi Lekin men e'tibor bermagan narsani eslading. Qiziq haqiqatda. Bu shu darajada afsonaga kirib ketib, hali yesang yemasang, yegan yemagan bo'rini og'zi qon degandek hamma uchun ketadi-da bu hali. Shunaqa. Nima deydi? Anaqa tosh bo'libchi, Ma'lum bir tavqi la'nat bo'lib. ma'lum bir insonlarning kasriga ko'pchilik qolib ketib qoladi. Xuddi mebel ishchilarda ham bor bu muammo. Chiqir qilib pul topib qo'yasiz deyishadi-da. Keyin o'sha chiqir qilishimizda u mashaqqatini klient ko'rgandan keyin juda ko'p klientlardan mijozlardan eshitganman. Voy akajon, ishinglar og'ir ekan. Pulinglarni halollab olarkansizlar. Bu darajada qiyin deb o'ylamadim. Gap yo'q. Rahmat, mana pulingiz. Bu darajada qiyin deb, to есть oson deb o'ylashadi. Oson pul topadi deb o'ylashadi. Oson pul topadi deb o'ylashadi. Protsess oson deb o'ylashadi. Aslida oson protsess emas. O'zingiz ham bilasiz, bir kun to'yga chiqsangiz, bir kun yochishingiz kerak. Ertasiga to'y bo'lsa-chi. 3-kun yotamiz. Qisqacha to'y fotografiyasi haqida fotograflarni o'ylashi bo'yicha qancha ko'p to'yga chiqsam, shuncha ko'p pul topaman degan tushuncha bor, teoriyasi bor. Bu 200% xato. Nimani hisobiga? To'y ko'p olishi mumkin. Men tarixdan bilaman, o'zbek to'y fotografiyasi orasida bir oyda 30 kunda 50 ta, 55 ta to'y olgan fotograflarni bilaman. Qol. Nomini ayta olasanmi? Shartlar xafa bo'lib qolishadi. Ustozlardan bu daraja ham qaysidir ma'noda. Ustozlardan ulgurishmagan 50 ta, 55 ta olishgan. Juda qiziq afsona. Konечный итог nima bo'lgan? Konечный итог nima bo'lgan? Sifatdan yo'qotib qo'yishganmi? Yo'q, sifat bo'ladi, boshqa bo'ladi. Odam o'zi yonib kulib bo'ladi. Pergorel deydi-yu. San'at tvorчество ketadi, ijod ketadi, odam so'nadi. Zavod bo'lib qoladi. Zavod bo'lib qoladi, so'nish olib keladi. O'zi svadебный fotografiyaning normasini bilasizmi? Svadебный fotograf normasi nechta to'y olish kerak? Statistika bor. Rossiyadagi ustozlar hisoblab chiqishgan, 1 yilda svadебный fotograf nechta to'y olish kerak va necha pul bo'lishi kerak. Svadебный fotograf summasi bir to'yga chiqishi, bu o'rta fotograf hisoblanadi. Menejer отдел продаж, то есть shu soha bor-ku mana. Menejer отдел продажda aytaylik, Toshkentda bu kasb egalari o'rtacha 500-600 dollar oy olishadi. Shu kasb egalarini demak daromadi, 1 oylik daromadi o'zini professional deb biladigan fotografi summasi bo'lishi kerak. To'yga chiqishi etapdan kechgacha. Qiyosiy, to есть kimdir oylik pul darajasi qo'yilgan anaqaga fotografi kunlik tartibiga. Qiziq, men birinchi marta eshitdim bu birinchi. To есть aytmoqchi bo'lganim, o'zini to'y fotografi deb bilgan fotograf minimum to'yda ishlash kerak bo'lgan summa 500-600 dollar bo'lishi kerak. Bu statistika bo'yicha. Bu endi demak Amerikada u lavozim ko'proq olganga yarasha fotograf ham ko'proq daromad. Rossiyada ham nisbatan ko'proq bo'lgani uchun ularda ham narxlar o'zgaradi. Shundan olishgan. Ikkinchisi, qiyoslanadi. Ikkinchisi soni, to'y soni. Количество deydi. 1 yilda o'rtasi norma 40 ta hisoblanadi. 50 top qo'yishsa 1 yilga. Oy, mana boshqa to'polon ketib qoladi. Yil bo'yicha. Yil bo'yiga 50 ta to'y. Endi tushunishingiz uchun bularda sezon yozda boshlandi kuzgacha. 4 oy 5 oyda 50 ta to'y. Haqiqatda mana yaxshi narsani o'zing ketma-ket aytyapsan-da, chunki haqiqatda ularda sezoni bor. Bizda tug'ilish, odamlarning soni va sohadagi mutaxassislarning soni hammasi bilan qanchalik biz chet el statistikasini birga bir o'z-o'ziga tatbiq qilishimiz o'rinli. Da, birga bir qilmagan taqdirimizda ham men o'zimni statistikamni aytaman. O'zimni nechta qarashlarim nechta tajribang. Da, fiziki nechta to'y o'tkaza olaman 1 yil mobaynida o'sha qiynalmagan, yonmagan holatimda 50 ta bilan 80 ta orasida chiqqan. Tushunarli. O'sha 80 tadan oshib ketib qolsa, demak
fizический nagruzkani o'zi ham sifatga ta'sir qilishi boshlaydi. albatta miyaga ta'sir qiladi, sog'liqqa ta'sir qiladi. Shu kolitsiyani olishingiz kerak, hisob kitob to'g'ri olib ketishingiz kerak. Bu ham bitta matematikada 1 yilga nechta to'y bo'lyapti. Demak, o'sha ololadigan объемingizdan ko'payib ketib qolsa, nima qilish kerak? Narxi keyingi yilga 20%, 30% ko'tarib normani to'g'ri olib ketish kerak. Xo'p, to'yga qanaqa qilib отказ qiladi fotograf? Deylik normasidan ko'payyapti. Talab. Qanaqa qilib uni inkor qilish mumkin? Birinchi eng oson yo'li datam bu sanam band deb отказ qilish. Endi qanchalik sanda shunaqa anaqa yetishadi demoqchiman-da, hali tayyor to'y, tayyor summa, kichkina summa emas deylikda. Kichkina summa emas. Har bir odam o'zini qarichida o'lchaganda hamda qanaqa qilib uni отказ qiladi, olmasliging mumkin bu buyurtmani. Boya aytdingiz, shart yoki shart emasligini aytmayapman. O'zimdan kelib chiqib. Bu ham bitta anaqada bilimda eshitayotganlarga. O'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, misol 2 kun ketma-ket full day ishlasam, ertadan kechgacha, 3-kuninga kelayotgan to'yga men harakat qilaman klientga tushuntirishga olib bera olaman, yarim kunlik tarifimda. Yaxshi. To'yxonagacha bo'lgan tarifda. To'yxona endi уже men kuchim qolmagan, sandan oldin 2 ta to'y o'tkazganman. Pulni havoga otasamda men klientga ochiq oydin aytaman. Klient, "Yo'q, okajon, o'zingiz bo'lmasangiz bo'lmaydi, hurmat yuzasidan kelib ko'rinib bering" degan joylar ham bo'lgan. Boraman, hurmat yuzasidan o'sha Doniyor Sharif shu yerda yuribdi, lekin komandam ishlaydi. Chunki 2 kunda bor potensial energiyam ketib tugab bo'lgan bo'ladi. Shunda o'zi aslida shu darajaga harakat qilish kerakki, fotograf olib chiqishga klient bilan ishlayotganda win-win. Win-win. Vigirish. Klient ham yutuqda bo'lishi kerak, fotograf ham yutuqda bo'lishi kerak. Aytmoqchi bo'lganim, klient keldi sizga, o'zini jostku ustovasini qo'yadi. Bo'ldi, pulni beraman deyapti. Men aytganimdek ishlaysiz. Mana bunaqa berasiz, bunaqa berasiz. Qo'ydi. Siz sezasiz, u odam sizniki emas. Отказ qila olishingiz kerak o'sha odamda. Yo'q, uzr, bu aytayotgan narsangiz, masalan, meni stilim emas, meni yo'nalishim emas, meni formatim emas. Men bu narsani olmayman. Menda ham bor, ma'lum bir o'zimga yarasha qonun qoidam, shartlarim. Agar o'sha shartlarimdan qoidalarim deydimi, shulardan o'tadigan bo'lsa, men his qilmayotgan bo'lsam, bu odam meni klient emas. Men lutchi o'sha odam bilan отказ qilaman, ishlamayman. Nimani hisobiga? Bilaman, ertaga baribir nimadir keyin chepa chiqadi. Boshidan o'shani sezdingiz, u odam sizni odamingiz emas. Bo'ladi-yu. Endi bu ham tajriba bilan keladi. U birdaniga masalan yosh, tajriba bilan odam yaqqol bu narsalarda opit bilan, demak, vaqt bilan, o'sha odamlarni pul bilan tajriba. Pul bilan o'zingizni подушка безопасностьlaringiz yo'q bo'lganingizdan keyin, demak, ko'ryapsiz, sifat uchun ishlayapsiz, объем uchun ishlamayapsiz. Sifatingizni zo'r qilib berishingiz kerak, lekin siz berayotgan sifatingiz u odamga qoniqtirmayapti yoki uni sifat darajasi umuman boshqa. Boshqa stil holati, boshqa holati. Lutchi shu joyda men отказ qilganini o'zimga to'g'ri deb bilaman. Muhim masala. Lutchi konkurentinglarga jo'natib yuboringlar. Tushunarli. Ular qiynalsin. Bu ham bitta marketing. Agar to'y fotografi bo'lmaganingda hozir qayerda bo'larding, Doniyor? Arxitektor bo'lardim yoki ustozingni gapi qayerga qoladi? Arxitektor bo'lardim yokida shu ijodga yaqin kasb egasi bo'lib yurgan bo'lardim. O'zi tasvir podkastini kuzatasanmi? Albatta. Qaysi soni sanda eng ko'p bir anaqa yaxshi taassurot qoldirgan? Xo'p. Isfandiyor bilan bo'lgan suhbatingdan aniq atributlar bilan esimda. Dilmurod aka, Mr. Foto bilan bo'lgan suhbatlar, Anvar aka bilan bo'lgan suhbatni to'liq ko'rmadim. Buni men bekor so'ramayapman. Aynan sohani mutaxassisi sifatida podkast uchun qanaqa bir ko'rsatmalar, takliflarni aytgan bo'larding toki format sonma-son rivojlansin, sonma-son manfaatli bo'lish darajasi oshsin. Faqatgina kolitsiyani ko'paytirish. Sonlar, ya'ni podkast sonlari ko'proq, ko'paytirish. Fototrade eshitamiz. Xo'p, va an'anaviy savolga o'tamiz. Kelasi dasturimizda qaysi ijodkor sen o'tirgan kursida intervyuga kelsa, aynan sen uchun bu ko'rsatuvni o'tkazib yubormaslik darajasi muhim bo'lishi, qiziq bo'lishi haqida kimlarni sen tasavvur qilarding?
Ya'ni kelasi dasturimizda Mehmon- qaysi mehmon- mehmonimiz bo'lsa, senga bu dastur qiziq bo'lgan bo'lardi tomosha qilish. Aha, хорошо. Fotograflardan oladigan bo'lsak, misol tariqasida Asali Jo'rayeva. Biz gaplashgandek kelamiz deb keyin qolib To'yam. ketganda. Mana sen To'y sonini son. ko'paytirdi olsan, Aha. lekin odamlarning vaqti yo'q, ijodi ko'p. Asali keling. Ijodi ko'p, puli ko'p, vaqti yo'q. Rozada chaqirsangiz kelishadi. Asali Jo'rayeva. Keyin street fotografimiz bor, buxorolik Anzor Buxarskiy. Ularning ham bir o'ziga yarasha shkolalari bor, formatlari bor, yo'nalishlari bor, kuchli inson. Yana rejissor Sarvar Karimov. Menga fikrlashlari, teran fikrlari juda yoqadi. Yu podkastlarda ortarmikinlar? Hamma podkastlar anaqasida to'rida Sarvar aka Tanish bilishga tortib olasiz. yaxshi fikr. Keyin как operator Rustam aka Murodov fikrlarini eshitib ko'rgan bo'laman. Ustoz, mana bitta men emas, qancha odam bildiryapti bu fikrni. Eshitamiz. Shu misolga kelsa, Qiziq bo'lgan bo'lardi shaxsan sen uchun. Albatta. Mazmunli suhbat uchun, ajratgan vaqting uchun ko'p rahmat. Boshlagan, ustida bosh qotirayotgan ishlaringda omad tilaymiz o'rta. Xudo xolasa ko'rsatuvimizni qaysidir sonlarini aynan o'sha studiyalarda o'tirib yozish nasib Albatta. qilsin deb mana shu yaxshi suhbatda eslaylik o'sha yerda. Biza только за deydi, u proyekt qilinishdan maqsad shu community Ijodiy muhitni rivojlantirish. rivojlantirish. Albatta. U yerda faqat pul uchun qilinayotgan biznes, pul uchun qilinayotgan biznes emas-da. U ketayotgan rasxodlarga, u ketayotgan vaqtga ma'lum bir boshqa bizneslar qilsa bo'lardi. Bo'ladi. Bu yerda maqsad oliyroq. Maqsad oliyroq, o'zimizdan keyin bir shu yo'nalishga, shu fotografiyaga hissamiz qo'shilsin, bizdan keyin ham rынок sekin o'sishda davom etsin. Ya'ni o'sha o'sishiga как бы толчок deymizmi? Turtki tashlab, ana dvigatelga yoqilg'ini qo'yib ketaylik, davom etsin. Xursandman do'stim, xayrli bo'lsin eng asosiysi.